Joriy yilning 1-iyun kuni Paxtachi tumani Ko'rpa mahallasida 1-sektor hududidagi 16 ta mahalla kesimida aholi bilan sayyor qabul bo'lib o'tdi. Unda sektor rahbari bo'lmoq tuman hokimi Muzaffar Hamdamov, O'zbekiston Respublikasi prezidentining Paxtachi tumanidagi xalq qabulxonasi rahbari Haq Nazarov, hokim yordamchilari, mahalla raislari, xotin-qizlar faollari va tumandagi barcha tashkilotlardan mas'ul xodimlar ishtirok etishdi. Unda mutasaddilar aholi murojaatlariga ro'baro kelishib, suhbatlashib, ularning taklif va muammolarini o'rganishdi. Labay. Bu nima qilay? Damxo'ja? Bir kun kelsam, bir kun kelmay. Damxo'ja navbat bilan kelyapti, to'g'rimi? 5 kun aholi 2 joydan suv oladi, tamam. Uyingizga chorchiq qo'ydingizmi? Qo'yilgan, qonunchilarni qo'ymaydi. Sayyor qabul davomida mutasaddilarga jami 35 murojaat tushib, talab va takliflarning aksariyati joyida ko'rib chiqildi. Ular orasida Ko'rpa mahallasida istiqomat qiluvchi Fatima Azimova ham o'zining kashtachilik hunarini kengaytirish maqsadida murojaat qildi. Uni tuman hokimi tinglab, tegishli rahbarlarga ijobiy yechim borasida topshiriqlarni berdi. Xalq qabulxonasiga hunarmandchilik bo'yicha ishimni kengaytirish uchun subsidiya so'rab murojaat qilgandim. Ishingizni ko'rib chiqib, hal qilamiz deyishdi. Hunarmandchilikni kashta va quruq yo'nalishda ish olib boraman. Masalangiz qanaqa hal bo'ldi endi? Masalam ijobiy hal bo'ldi. Xalq berishdi. Subsidiyadan ajratib berdi. Davlat tomonidan subsidiya. Ha, avval ham ko'p yordam qilishgan, hozir ishimni kengaytirish uchun shu subsidiya bo'yicha murojaat qilgandim, ijobiy hal qilib berishdi. Endi qanday o'zgarishlar bo'ladi deb kutyapsiz? Endi shu shogirdlarimni ko'paytiraman, o'zimni yo'nalishimni kengaytirib, boshqa hunarmandchilikni boshqa yo'nalishlarni o'zim o'rganib, avval keyin shogirdlarimga o'rgatmoqchiman. Bugungi aholi murojaatlarining asosiy qismi ichimlik suvi, yo'l va uy-joy subsidiyasiga doir muammolarni tashkil qildi. Albatta, bu kabi sayyor qabullar amalda ham o'z natijasini ko'rsatsa, aholi bundan yanada mamnun bo'lishadi. Zulfinoy Yusupova, Jamolbek Salomov, Muhim 24.uz uchun tayyorlandi.